Xo'p bo'ladi, ada, bugun keliningiz bilan o'tamiz. Xo'p bo'ladi, sizlar ham kelinglar, rahmat. Voy, adajon bilan gaplashdingizmi? Yo'q, Michael Jackson telefon qildi. Qachon kelasizlar dedi. Ada domanu adam bilan gaplashayotgan bo'laman de. Shuni нормально so'radim. Ha, adam desa bo'ladi-ku. Ahror aka, cho'milishga kiryapsizmi? Yo'q, vannaga kirib olib, kafel teraman. Kafelchimanu. San xalaqit bermayman, bo'ladimi? Да. Bo'ldi. Kechki ovqat qildingmi? Yo'q, nimaga? Qo'shnilar so'rab chiqyotdi, ovqat tarqatamiz biz. Qilmading? Voy, Ahror aka, холодильник da nima qidiryapsiz? Oyoq kiyimim qidiryapman. Shu yerda turarmidi? O'tamasmi? Bugun Sarvar to'y edi. O'shanga qora kasb shimim bor, o'sha чётко qilib dazmollab bergin, xo'pmi? Voy, kim uylanyapti? Men uylayapman. Aytmadimmi san to'yga? Taknon bermadimmi? Yo'q. O'tarsizlar to'yga oilaviy, xo'p? 7 stol sizlarniki, 7. Ertalab mani 7 da uyg'otgan oshim bor. Voy, ertalabdan osh yeysizmi? Yo'q, lavash berishadi, lavash yeymiz.